eng arzonida, eng arzon narxda eng katta Hyundai'lardan bittasi Hyundai Palisade, eng fulli 308 объемligi, 8 ta o'rindiqli, orqasi razdelli kapitanskiy sidenalar bilan, ikkitalar lyuklari. Xo'p, 2018-yil texpasport, 2019 modelni god. Hop, VIN kodlar bilan ursanglar bo'ladi, 2019 beryapti. Oldi 10 taraf kriloni uchida kichkina pitnosi bor, laki polni sepilgan bo'lishi mumkin. Mana bu orqa eshikni mana shu ruchkani tagida kichkina pitno joyi bor ekan. Polni detal sepilmagan deyaptilar. Bemalol ko'rib tekshiraverasizlar. Mashina butun ekan. O'zining firmin diskalarida sveji balonlar turibdi. 360, 5 ключевой, слепой zona, parok hammasi bor. Eng fulli 308, 3.5 bo'ladi ko'pi. Pamit sidenlar, polni elektropaket, pultlari, mana ikkitalar lyuklar, razdelniy sidenalar. Hamma navorati bor. Eng fulli 104 ming yurgan. Hech qanaqa ishi yo'q, holati tiniq mashina ekan. Bemalol ko'rib tekshirib, haydab ko'rib keyin olishadi. Javob mashinaga vash ideal deyaptilar. Bemalol tekshirib olasizlar. Eng arzonida bu mashinani olib maza qilib haydashingiz uchun 32500 ga berib yuboramiz. Ulgurib qolinglar, bosib yuboringlar.